100 nəfərdən artıq iştirakçılarını bir məqsəd, şahmat sport turniri qalibi bo'lish birləşdirib turmoqda. Ushbu turnir 28 yanvardan boshlab har hafta davomida o'tkazilib kelmoqda. Bugungi kunga qadar maxsus botdan 1790 nafar iştirakçılar ro'yxatdan o'tishgan va yil oxiriga qadar ushbu turnir davom etadi. G'oliblar uchun esa jamg'armadan 5 million so'm pul miqdori ajratilgan. O'yinlar shaxmat klubida Shvetsarcha tizim bo'yicha 9 turdan iborat tartibda olib borildi. Har bir o'yin uchun tomonlarga 3 daqiqadan vaqt berildi va birinchi yurishdan boshlab dona surish uchun 2 soniyadan vaqt qo'shib borildi. Mening shaxmatga qiziqishim dadam o'rgatgan shaxmatda. Men Shofirkonda birinchi o'ynaganman, keyin viloyatda, keyin respublikada 2-3 o'rinni qo'lga kiritganman. Rossiya shahrida 3-ta yo'nalish bo'yicha 1-o'rinni qo'lga kiritganman. Turnirning 3-chi o'yinida umumiy natijalar bo'yicha o'g'il bolalar hamda qiz bolalar alohida taqdirlandi. Shu bilan birgalikda 4 ta nominatsiya bo'yicha ham g'oliblar aniqlandi. Muhibalay va Abdullarajabov Buxorodan tayyorlandi.